Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Yana bir mijozimizga Rishton shahriga спальный komplektlarimizni olib kelib o'rnashtirib berdik. Bu спальный komplektlarimiz shifonerlarimiz 260 ga, balandligi 245 bo'lgan. 100% крашеный MDF dan ishlangan. Ichlari mana bu chekka вешалка. O'rtasi mana полка bo'lgan, полный PVH plastmas кромка lardan ishlangan, доводчик mexanizm, taglariga tortmalar qilib ishlab berganmiz. Bu taraflariga keladigan bo'lsak, bu taraflari ham uzun ko'ylaklar uchun вешалка qilingan. Спальный larga kerak bo'ladigan bo'lsa, 220 ga 170 matras, 3 yilga garantiyali, mana Arkatek qo'shib beramiz, garantiya beramiz. Bosh taraflarini o'ta необычный qilib Atajento materiallardan ishlab berganmiz. Trimolari ham hamma mexanizm 100% доводчик mexanizmdan ishlangan. Крашеный MDF dan bo'lgan. Ichlariga, chekkalariga ham chiroyli полка lar qo'yib berganmiz. Размер ga keladigan bo'lsak, размер i 170 ga, balandligi 2 metr bo'lgan. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, Farhod Mebel kanaliga murojaat qilaverasizlar.